Hozirgi kunda internet tarmog'ida pul ishlash mumkin bo'lgan juda ham ko'plab saytlar hamda dasturlar, o'yinlar mavjud bo'lib, bularning hammasini tezkor, sifatli hamda foydali, tushunarli qilib sizlarga yetkazib beruvchi Best Moria hamda Terabyte YouTube kanalimizlar. Agarda kanalimizga obuna bo'lmasdan kutayotgan bo'lsangiz, iltimos obuna bo'lib qo'ying. Bu bilan kanalimiz rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Yangi video roligimizga, yangi pul ishlash haqidagi video roligimizga xush kelibsiz. Bizning kanalda har bitta video, har bitta o'yin yoki saytlardan pulni qanday qilib ishlash hamda yechib olish jarayonlarini mukammal sizlarga taqdim etamiz. Kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, biz yangi video roligimizni boshlaymiz. Mana giveaway rewards, ya'ni men giveaway o'yindan pul yechib olganman, 100% to'lamoqda. Videoni boshlaymiz. Bundan avval esa kanalimizga obuna bo'lib, bizni 20 mingta bo'lishimizga yordam berasiz degan umiddaman. YouTube poyskga Terabyte deb yozsanglar bo'ldi yoki Terabyte us, Terabyte TV desanglar ham bizni kanallarimiz kelib chiqadi. Hammasiga obuna bo'lishingizni so'rab qolaman. Demak, musiqa eshitib, pul ishlashga ketdik. Bizga buning uchun mana shu dastur kerak bo'ladi. Bu dasturning ssilkasi video kommentariyas hamda belgilangan opisaniya kommentariyada bo'ladi. Bemalol yuklab olishingiz mumkin. Bu hammaga mashhur o'sha giveaway kompaniyasiga tegishli. Bu joyda o'zingizlarga mos tilni tanlaysizlar. Menga eng mosi ingliz va save tugmasini bosamiz. Va bu joyda ko'rishingiz mumkin, pastda galochka qo'yiladigan joy turibdi hamda Facebook va Google tanlaysizlar deyapti. Biz galochkani qo'yamiz va Google ni bir marta bosgan holatda o'zimizda Google akkauntlarimizni belgilab olamiz boradi. Hamda buni endi biz bir marta o'tkazib, continue tugmasini bosib o'tkazib yuboramiz va ko'rishingiz mumkin. Mana ssilkam orqali ro'yxatda o'tsanglar, sizlarga 22 ming coin taqdim etiladi. Shu sababli mana ssilkamdan ro'yxatdan o'tishingizni so'rab qolaman. Sizlarga anchagina foyda beradi. Demak, ro'yxatda o'tib oldik va bu joyda endi qanday qilib pul ishlaymiz? Pul ishlashimiz uchun bizga mana ko'rishingiz mumkin oddiygina musiqalar, mashhur musiqalar va albatta mana bu joyda playlist tugmasi turibdi. Avvalgi videoim borida avval chiqargan ana shu giveaway videos, ya'ni xuddi o'shani musiqa eshitadigan versiyasi bu. Qaranglar, bu joyda birinchi navbatda boshlaydigan bo'lsam, bizga mana shu sovg'ani ustiga bir marta bossak, mana shunday menyu paydo bo'ladi va bu joyda white tugmasini bossak, bizga qisqa reklama taqdim etiladi. Reklama tugagandan so'ng esa biz qanchadir miqdorda pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa bizga musiqalar berilgan, ana shu musiqalarni ustiga bir marta bosish orqali mana reklama boshlanadi bizga va reklama tugagandan so'ng bizga X chiqadi. Video mana shu reklama tepasi mana o'shani bir marta bossak bizga pul taqdim etiladi hamda bu joyda qo'shiq yangrayapti. Bu qo'shiqni faqatgina Bluetooth orqali menimcha eshitsa bo'ladi. Yana bilmadim. Qaranglar, bir marta chiqamiz va boshqasini reklama chiqdi. Esa biz bu joydan chiqib, mana yana bir marta sovg'a olishimiz mumkin ekan. Sovg'ani ustiga bir marta bossak, watch tugmasi chiqadi. Hozir mana reklama ko'ramiz yana bitta. Xo'p. Va bizga mana musiqa eshitib, sovg'a olganimiz uchun bizga 1777 coin taqdim etildi mana. 1777. Okay qilamiz va bu joydan chiqib ketamiz. Xohlasanglar musiqalar ham yaxshigina musiqalar ekan, eshitishingiz mumkin. Xullas shunaqa qilib coin yig'asizlar va mana shu coinlaringiz oshgan sari mana bu joyda foizlar ham oshadi. Hozir menda 12% bo'ldi. Ana shu foiz 100% bo'lganda pul necha bo'lishimiz mumkin bo'ladi? Pulni qanday qilib yechib olamiz? Pulni yechib olishimiz uchun mana bu joyda menyu turibdi. Undan avval esa mana bu joydagi menyuni ko'rsataman. Bu nimani anglatadi? Bu tugma orqali bu kompaniyaning boshqa vazifalarini, zadaniyalarini bajarib ham pul ishlashingiz mumkin. Lekin bu maslahat bermayman, qiyin ekan. Keyingisi do'stlarimizni taklif qilish. Do'stlarimizni taklif qilish orqali esa biz qaranglar, agar do'stlarimiz minimal pul yetishgan, misol uchun mana bu joyda 100% bo'ladigan bo'lsa, bizga 0.02, ya'ni pulga hisoblaganda arzimagan pul bo'ladi o'zasida, ya'ni 200 so'm atrofida, 300 so'm, 200 so'm atrofida pul bo'ladi. Shuncha miqdorda pul berilar ekan. Shu sababli bemalol qo'rqma, mana ssilkam orqali ro'yxatda turasizlar, chunki arzimagan pul ketadi xolos. Keyingisi
bu menüler. Endi bir narsani aytib o'tmoqchiman, ya'ni ba'zida aytyapti ko'pchilik, musiqa eshitsam yo video ko'rsam pul bermayapti deydi. Beradi. Ozgina kutasizlar, bu bir marta yangilangandan keyin beradi. Mana 28 ming bo'ldi ko'rgan bo'lsanglar. Boyagina 12% da. Shunday qilib, xo'p, endi pulni chiqarishga keladigan bo'lsak, men bu joyda tugma turibdan, shuni bir marta bosadigan bo'lsak, cash out menyusi. Bu joyda bizga payer eng muhimi bor, airtime, coinbase, cash, Binance ham mavjud ekan, menga yaxshi lekin. Xo'p, payerga chiqarish mumkin ekan minimal 0.19 USD, ya'ni 19 sent pul chiqarishimiz mumkin ekan. Mana bu joyga payer raqamimizni yozamiz, boshi P bilan boshlanish kerak, P va raqamlar bilan va pastiga minimal 0.19 ekan. 0.19. Ana shuni unga yetganda biz yozib yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Qaranglar, bu bir kunda bemalol $10, $15 ishlashlar mumkin. Nimaga demoqchiman? Nimaga? Chunki men videoni boshlaganimga mana 5 daqiqa yo 43 daqiqa minut o'tibdi. 5 daqiqani ichida o'zi 15% ni yig'ib qo'ydim. Yana 5 daqiqada 30% bo'ladi, ya'ni 10 daqiqada 30, 20 daqiqa, 30 daqiqa, yarim soat ichida bemalol pul yetishga qo'yishimiz mumkin ekan. Xuddi shu tarzda pul ishlaysizlar, pulni bemalol bir kunda yechib olishlar mumkin. Pul instant cash out, ya'ni zaifga berishingizga 1-2 daqiqa davomida pul kelib chiqadi. Albatta pul kelib tushganini ham videosini kommentariyada qoldiraman. Agarda sizlarga bu musiqalar yoqmasa, sizlar mana bu joydagi musiqalardan foydalanishingiz mumkin. Misol uchun counter tugmasini bosib, mana bu joyda biz o'zimizga mosini tanlab olishimiz mumkin ekan. Ya'ni o'zbekcha ham bo'lsa kerak, adashmasam. Hozir ko'ramiz, balki bordir. Xo'sh. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. Bu albatta kanalimiz rivoji uchun. Mana ko'rishlar mumkin. O'zbekcha ham mavjud ekan shekilli. O'zbekiston turibdi. O'zbekiston ustiga bir marta bosamizda va bizga Oriyat FM, Islom FM, Navruz, Oriyat Dona, Oriyat FM. Xuddi shu tarzda radiolarimiz mavjud. Bittasini bosadigan bo'lsak, mana reklama qayda bo'ldi yana. Reklama tugasin hozir. Va mana reklama tugadi va bizga qaranglar. Men bu joyda 15% da hozir 17% ga o'zgardi. Ya'ni coin berdi. U joyda men videoga olmayapman. Qaranglar. Endi bu joyda nima deyapti? Men navoshdek taqdi deb shekilli. Okay qilamiz. Yo'q, ishlamayapti. Boshqasiga kirib ko'rishimiz mumkin, albatta. Yo, baribir ishlamadi. Mayli, O'zbekistonniki menga ishlamasa kerak. Mayli, bizga mana shu musiqalar ham bo'laveradi, albatta pul ishlashimiz uchun. Qaranglar, hozirgina 17 edi, endi esa 18% bo'ldi. Ya'ni men bittagina amalni bajardim va menga pul yozilmoqda. Demak, do'stlar, tezda shoshilib qolamiz. Bu 200% to'laydi. Agar to'lamasam, men to'lab beraman pulni. Demak, hammaga omad. Kanalimizni uzoqlashmanglar. Keyin yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Bu kompaniya bundan tashqari men bu Watch to be nimasini ham ishlab chiqargan, giveaway social menyusini dasturini ham ishlab chiqargan. 100% to'laydi. To'lamasam men to'lab berishga tayyorman. Mana isbotini ham ko'rsatishim mumkin. O'sha dasturlar pul to'laganini. Men hozir har kuni kamida $1-2 pul yetib kelmoqdaman. Hozirgacha ham bitta dasturning o'zidan. Hozirgi dasturda esa bemalol bir kunda $10 ishlashingiz mumkin. Albatta harakatingizga bog'liq. Mana history tugmasi bo'lsa degan bo'lsak, mana o'yinlarda yechib olganman Top X Game'dan va Tepro'da hozir ko'ramiz. Mana giveaway rewards, ya'ni men giveaway o'yinidan pul yechib olganman, 100% to'lamoqda. Mana giveawaydan $2.23 pul yechib olganman, sukka turibdi giveaway rewards. Hammaga omad do'stlar, kanalimizga uzoqlashmanglar. Sizlar bilan Jasurbek Usmonaliyev va sizlar Terabyte YouTube kanalimizda.